Ah. Uah. Oi, oi. Oy belime, belime. Oy, oy. Beli ağrıyatken bu se. Kili yey. Daha yardımlaşıp. Ha? O kadar koyadı ya bir ağını. Kelin kayakadır ketken şekilde. Onası da yok. Onası. Bu kelini hiç kimden soramazsan uyga ket var edin ağda çıkardı de. Ha? Ana şuna aytaman da menim dadası. A biroq sorab chiqmaydi mi? Ha. İndamasdan ketadi ya. Ana. Ko'rdingmi? Hammasiga mana shu o'g'ling aybdor onasi. Nima bo'ldi oyi? Bu ovqat qiladigan paytda xotining qayoqqa ketib qoladi? Havarin var mı o'zi? Hech kimdan so'ramasdan ko'chaga chiqib ketaveradimi? Onasinikiga ketgandir dedi. Ana, ko'rdingmi onasi? O'g'ling ham xotinini qayerga ketganini o'zi ham bilmaydi. Nimaga bilmas ekanman dedi. Qaynonamnikida. Bir soat oldin gaplashdim. Hozir kelib qolish kerak. Buncha vohma qilasiz? Bolam. Men ovqat qilishdan, uy yig'ishtirishdan erinmayman jon bolam. Har kuni qiladigan ishlarim bular. To'g'ri. Dadang bilan meni ranjitayotgan narsa xotiningni o'z boshimchaligi. Ha? Men so'ramasdan xohlagan paytda xohlagan joyiga chiqib ketadi. O'g'lim. Onang to'g'ri aytyapti. Menga qara. Bu xotiningni bizdan beruxsat onasinikiga ketib qolaverishi bu yaxshi emas. Xotiningga bu uyni ham o'zining hukmi borligini tushuntirib qo'ying. Xo'p dedi. Ha, shunday bo'lsin. Onasi. Mayli ko'p siqilaverma. O'ziga kelib qolar. Qaynanani gapiga ko'p ahamiyat beraverma. Asablaring buziladi. Undan ko'ra o'zing bilib ishlaring qilavergan, xo'pmi qizim? Oy, oyoqlari qorib ketdi, rost aylandiga do'konlarga. Oyjon, aytmang. Yaxshi narsalar oldik lekin. Oyjon, rahmat. O'zi atirim ham tugab qoluvdi. Bersin, bersin qizim. Ayniqsa-chi, mana bu bilaguzgim bosib yotdi menga. Qara. Narxi ham yaxshi, qara. Rostsa chiroyli ekan. Oyi, buyursan. Ha, keyingi safarchi, senga ham beraman. Razmering bo'lsa, xo'p? Rahmat, oyi. Rostsa ham chiroyli. Ha. Oyi, go'zallik saloniga borishga ulgurmadim. Tirnog'imni rangini o'zgartirmoqchi edim. Ha, bo'lmasam borib kela qo hozir. Alo? Alo, Nargiza? Kelyapsanmi? Yo'q, hozirgina do'konda endi uyga keldik. Onam bilan o'tiribmi? Taksiga o'tirganda tez kel. Nima deyapti ering? Uyga tez kel deb jahl qilib telefonni qo'yib qo'ydilar. Hozirroq tezroq uyga jo'natvaring. Qani turing endi. Kech bo'lmasdan uyingga bor. Tur. Bo'ladi, shuncha o'tirganing. Bujon, men uydan haydayapsizmi? Endi bu uydan senga foyda yo'q. Seni uying ana eringni uyida. Qani tur. Oyi, taksi chaqirib bering, ketaman. O'zimni uyimga ham sig'may ortiqcha bo'lib qopman shekilli. Har ikki kunni birida odam kelmaydi-da. Qaynana, qaynada ruxsat berilsa keyin kelishga o'rgangin. Ha, undan ko'ra uy ishlaringga, ro'zg'onlaringga qaragin. Endi uyga kelishimni ham taqlayapsizlarmi? Chiqqan qiz chig'iriqdan nari degan. Nimaga xafa bo'lasan? Tur o'rningdan, tur, tez-tez. Oyi, pul bering.
Mana. U bu narsani kesa olib yegan, xo'pmi? Mayli, bo'pti, ketdim. Mayli, xo'p, yaxshi bor. Yaxshi etib olgan. Salom deb qo'y. Kelin, bu qilgan ishingiz yaxshi emas. Qizingiz endi birovni xasmi? Har kelganda qo'liga pul beraverasiz. Ha, uyida qanaqa qozoni qaynasa, o'shani yeyursin. Ko'chadan ovqat yeyishga nima bor? Ikkinchi bunaqa ishlarni qilmang, kelin. Oyjon, biz avvalgi kelinlar ro'zg'or ekan deb qo'limiz kosov, sochimiz supurgi bo'lib yurgan ekanmiz-da. Nima? Birovdan kam bo'ldingizmi? Endi o'ylab qarasam, o'sha yoshlik paytimda juda ham sodda bo'lgan ekanman. Umrimni eng gullagan paytlari ana shu ro'zg'or ishlari bilan o'tib ketibdi. Odam zotni fe'li atvorini o'zgartirib bo'lmas ekan. Bir qizni uzatib ham aql kirmadi bu kelinga ya. Oy canım. Nargiza? Nargiza? Nargiz? Erini ishga kuzatib qo'ygan uxlab qoldim ekan. Nargiz? Nargiza? Nargiza? Bo'pti, bo'pti oyijon. Bir soatda yetib boraman. Xo'p. Oyim qo'ng'iroq qildilar. Birga do'konga borib kelinglar dedilar. Kelin. Do'konga borguncha oshxonani tozalab qo'ying. Ivirsib ketibdi. Ha, oyijon. Kecha o'g'lingizni rosa o'qitibsizmi deyman. Menga u bu degandek bo'ldilar. Oyjon, men faqat o'g'lingizdan ruxsat so'rayman. Sizlardan so'rashim shart emas. Ana, xohlagan domlingizdan borib so'rashingiz mumkin. Shunaqa deng. Tillaringiz juda ham burroqda. Qani edi? Qo'llaringiz ham ro'zg'orga shunaqa chaqqon bo'lsa-da. Hozirgi zamonaviy odamlar kafeda, restoranda ovqatlanishadi. Masalan, bizning uyda ovqatlar asosan buyurtma qilinadi. Faqat shu uyda ertalabdan kechgacha pishir, kuydir, pishir, kuydir. Tejamkorlik ham sal evi bilan-da oyijon. Dadasi. Nima? Men shunchalik yomon qaynanamanmi? Hech tushunmayapman. Bo'lmasa yomon gapirmayapman. Shu kelin olishda xato qildikmi deyman-da dadasi. O'zimizga mos oila bilan quda bo'lishimiz kerakmidi? Onaç. Menam şu narsani o'ylab qoldim. Ammo o'g'ling mana shunga uylanaman deb turib oldi-ku. Kelin sen bilan menga yoqmagani bilan o'g'lingga ma'qulda. Onasi. U endi et bilan tirnoqni qanday ajratasan?
Xulosa. Hamma muammoning yechimi bor. Hali kelin yosh. Yaxshi tushuntirib, yo'lga solsang bo'ladi. Dadası, bu kelin beni yo'lga sok koyadı. Aha. Yorostu. Bu nesi? Mayli, yosh. Terbiye koyar. Yo'lga tushib qolar. Xo'p bo'ladi dadası. Xo'p. Baraka top. Mayli amma. Xo'p, xo'p, yaxshi o'tiringlar. Keling mehmon bo'lib. Xo'p. Ammanikiga ham borishmadi. Menga qara. Onam bilan gap talashib qolmaganmidi? Ey, amam qilyaptilar. Labay amma. Mayli mayli rahmat. Dadam bilan oyim tog'dagi amakimnikiga borishibdi. Oyim bilan dadam ham xuddi yosh bolaga o'xshashadi. Bir og'iz aytib kelsalar bo'ladi-yu, to'g'rimi? Qornim piyozi pusi bo'lib ketdi. Uyda ovqat qilinmagan-ku? Unda tez pishadigan biror nima qilib ber. Buyurtma qilsak bo'lmaydimi? Erinmagin endi. Bor. Obdaka. Men sizga bir gap aytmoqchiman. Tinchlikmi? Onamni yolg'iz farzandiman. Onam men ketganimdan keyin juda yolg'izlanib qoldilar. Qachon onamnikiga ko'chib o'tamiz? Bu nima deganing, Nargiza? Siz ertalab ishga ketasiz, kechqurun kelasiz, hech narsadan xabaringiz yo'q. Hali suv o'chadi, hali elektr o'chadi. Men bunaqa sharoitda boshqa yashayolmayman. Men senga uylanayotganimda sharoitimni aytganman. Rozi bo'lgansan. Qolaversa, men ham ota-onamning yolg'iz farzandiman. Qizim, o'zingni urintirmasdan eringa aytgin. Ko'chadan tayyor ovqat olib kelsin. Hoziroq shifokorga chiqqin, tushundingmi? O'zingni o'ylashing kerak, o'zingni ayashing kerak, qizim. Xo'p. Kelin. Oyjon, agar yana menga nasihat qilmoqchi bo'lsangiz, gapirmay qo'ya qoling, iltimos. Sizni deb qizim o'sha xonadonda qiynalib yashab yuribdi. Bismillahirrahmanirrahim. Hani kelur onasi kelur. Bekorga aytishmagan. O'z uyi o'lan to'shagidir. Hoppa, to'g'ri aytgan ekan dadasi. Toppa to'g'ri. Hani kelib oldik, eson omon. Alloh. Dadasi. 3 kundan beri bu hovliga supurga ham tegmagan. Onasi supurgandir. Shamol bu narsalarni uchirib kelgan bo'lsa kerak-da. Dadasi supurga tegmagan. Ana,
süpürgeni kanday taşıgın bulsam, kuddu şunday turuptu. Haa. Joyda turuptu, tegilmegen. Mayla kala, mayla. Ma Salahuddin aldığı bar köyü çakırtır geldi. Uygu kır, kır, demin alıyordu, buldu. Hop. Hop, tez rak kaydın. Hop, hop. Vay, vay, vay ya. Numaydı bu ha. Vay, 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 vay ya. Numaydı bu ha. Ne mahvol bu ha. Assalamu alaikum Aycan. Wa alaikum assalam. Geldiniz mi? Hı, geldim. Bu ne mahvol? Hemen yok, vursun bir atıp diyor. Bana kuturmadan da üyge adam kep kalsa. Uyatamaz mı? Aycan, sprey desem hava soğuk bir atıp de. Ondan keyin ısık suam yok. Fakat soğuk su. Kocalara mı korup geldim? Süpürge tegmegen. Konu koşular. Her otken de korup. Bu uyunu kelini bor. Nimaga bunaqa ivirsib yotibdi demaydimi? Oyjon, qayoqdagi gaplarni top gapirasiz? Nima? Kelin degani cho'ri deganimi? Kelin. Hech kim sizni cho'ri deyotgani yo'q. To'g'risini aytsam, siz ming'ir-ming'irlaringizchi jonimga tegdi. Kelgan uyingizga xizmatkorlikka kelgan emasman. Nargiza. Nima Nargiza? To'g'risida jonimga tegib ketdi, charchadim. Bo'ldi, yo oyingizni tanlang, yo meni. Yo'qol. Yo'qol. O'zini qadrini bilmaydigan nodonlar. Qizimni ularni o'zimiz oilamizga teng bilib berganimga rahmat deysan-chi? Qanaqa noshukr oila ekan-a bu oila? Yo'q qizim. O'zing ham biror narsa degan dursan-de, a? Bo'lmasa ering o'zidan o'zi bunaqa demaydi-ku, a? Uyingizga xizmatkorlikka kelganim yo'q dedim xolos. Voy. Voy, odam shunaqa ham deydimi o'z uyida? Bekor aytibsan-de bu gaplarni. Kan, dur, uyunga boramiz. Qaynanangdan, erindan, uzr so'rasang, olam Guliston. Oyjon, meni qizim hiç kimden uzr so'ramaydi. Qachonki o'zlari ota-onamga boshlab kelishadi, keyin o'ylab ko'raman. Kelin, bunaqa gaplarni gapirmang. Issiq o'rnini nima qilasiz sovutib? Qani, bo'ling, o'rni sovumasdan uyiga olib tashlash kerak. Dur qizim. Yo'q, Oyjon, qizim hech qayoqqa ketmaydi. Kızım, dur, xonanga kir, bor. Agar eri sen bile yaşamoqchi bo'lsa, mana şu yerga kelib yaşaydi. Vay, tövbe, qanaqa noshukur, nodon oila ekan bu. Kızım qadriga yetmaganini. Shunda kızım uliga bersa, ular qadriga yetmasa ya. Hay bolam. Bolam? A ovqat tayyor, suzyapman. Yo'q, o'zingizlar bemalol yuringlar. Men ko'chada bitiradigan bir-ikki ishlarim bor edi. Bolajonim, ovqat yesang yaxshi bo'lardi-da. Yo'q, yo'q, mayli. Yaxshi o'tiringlar. Biz bilan tuzuqroq gaplashmaydi ham. Erta ketib kech qaytadi. Onasi. O'g'lini dilini ortib qo'ydingmi, deyma.
Qayerga otlanding qizim? Bu jon, bugun dugonalarim bilan o'tirishim bor edi. Eringni qo'ng'iroq qildingmi? Keladimi? Assalomu alaykum. Ha qizim, qayoqqa? Oyjon, bugun dugonam Madina bor edi-yu, shun bilan o'tirishimiz bor edi. Amal, yaxshi borib kel. Mana mashinamni keltirib beraman, xolasang. Yo'q, oya, taksida bora qolaman. Ha, o'zichi, senga ham bitta kichkina bo'lsa ham mashinasi bo'lardi. Amal, borib kelaver, keyin gaplashamiz. Bo'pti, oya, yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Kelin. Nargizani bekor jo'natdingiz-da. Axir uni boshida eri bor. Ha, og'ziga kuchi yetmaganlar nima deb o'ylaydi? Ha, bu qiz uyiga kelib, ko'chma-ko'cha sang'i yuribdi, yetmaydimi? Ha? Bir narsani mundoq tushuningsiz ham. Ha, bu Nargiz ham sizni avvalgi erkak qizingiz emas. Ha, uyda siqilib o'tiribdi, bir pas aylanib kelsa nimasi yomon, oyjon? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voy, va alaykum assalom. Keling, quda, keling, keling, keling. Endi qochoq kelinimizni bir ko'raydi. Xabar olgani keldim-da. Bemalol, kiring, kiring, qani ichkariga kiring. Assalomu alaykum, qudajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Qani chiqing, chiqing, keling. Ha, kiring, kiring. Assalomu alaykum. Tinchlikmi dada? Bugun ay. Kelin olib kelishi bor edi. Qaynonang yo, biz bilan yashasa qizimni yarashtiraman. Bo'lmasa yo'q dedi. Qaynonangga haqdir. Har holda yolg'iz farzandi dadasi. Meni ham shu farzandimdan boshqa farzandim yo'q. Sen erkek kishisan. Oilani saqlab qolish seni qo'lingda. Agar ketaman desang ham biz xafa bo'lmaymiz, bola. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qachongacha shuni qarzlab yurmoqchisan? Men uyiga boshqa bormayman. Nargiza, men senga jiddiy gapiryapman. Narsalaringni yig'ishtir. Ketamiz. Yo,
bugün baramayım, özüyle barulayla. Kızım, yürü bir şerbet içeceğimiz. Yo, ayı, uykum geldi, yatama. Ben, ayıcan, şerbet içeyim. Tushunmadim. Bu kızga nima bo'ldi? Bir haftadan beri ko'chaga chiqmay qo'ydi. Juda ham kayfiyati yo'q. Shunaqa. O'yin kulgi ham ko'yniga sig'may qoladi. Kızım, tuzik misin? Yomazin bu mu yaptım? Başım sala arttı. Azra yöte ötüp gitti. Telefonumu kuvvetle geçe koyup dedi. Ama öyle. Az gün okula bakıyorum da yakışıp kalırsan. Kiyo bo'la? Valikum assalom. Nargiz uxlayapti, mazasi yo'q. Har kuni muzdek suvga qo'lini tiqtirib, yana qayeri og'riyapti deb so'raysiz-a? Qizimni hech qayerga jo'natmayman. Avval uyingizda sharoit yaratmas ekansiz, qizim hech qachon uyingizga bormaydi endi. Uyqum kelmayapti buva. Alloh taolo odamlarni juft qilib yaratgan. Ayol kishini erkakni chapqa o'rnasidan yaratgan ekan. Bejizga yuragini yaqin tarafidan olmaganda qizim. Qo'ng'iroq qilmadim. Kızım, kibir ayol kişiye yaraşmaydı. Ayol kişi kaçan karısı yerimden teyim bölüş haklıydı. Lekin erkeğiyle ayollardan bir pavını tepede duradı. Şimdi diyeyim, hani bir uzun konkurak tutgörücü. Görünüp durup da iç etiğini yap oturupsa. Kulak koyan bu sikeri. Mel, ertege kongraklı gepleşesin. Bak mı? Bu can. Hı. Bana bir yorum geldim, adır tıkalı yaptı. Mel. Alo. Nargiza, yaxshi misiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yangilikdan xabaringiz bormi? Qanaqa yangilik? Oy, eshitmadingizmi? Yo'q. Ha, eringiz uylanayotgan ekan-ku. Siz yuravering shunaqa. Nima? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Ha. Kuyovingiz. Ha, nima bo'ldi? Kuyovingiz uylanayotgan ekan. Nima?
Bola. Agar ko'ngling bo'lmayotgan bo'lsa, bu ishni to'xtatamiz. Unday bo'lsa, xotining bilan orani ochiq qil. Kechirim so'rab kelishsin dedim-da. Axir o'g'lingizning o'limidan keyin shu yolg'iz qizimni ham yo'qotishdan qo'rqib qolganman. Voy, turdingmi qizim? Buvijon. Bir nima iltimos qilsam maylimi? Xudo. Katta boshingizni kichkina qilib kelibsiz. Sizga ming rahmat. Endi bolalarimiz uchun rozimiz deb kelishik. Kelinim Mavludaxonam Deliza ranjitib qo'ydi. Endi buni ham to'g'ri tushunish kerak. Uni ham birgina yupanchi shu yolg'iz qizi. Oyjon to'g'ri aytgan ekanlar. Qiz bola buruni xasmayekan. Endi qizim qayerda bo'lsa ham baxtli bo'lsa bo'ldi. Sizlarni ham dililani ortib qo'ydim. Mani kechiringlar, uzr. Nega unday deysiz, Mavludaxon? Endi yoshlar xato qilishadi-da. O'zimiz ham bir paytlar xuddi Nargizaxondek kelin bo'lganmiz. Ularni to'g'ri yo'lga solish biz ota-onalar vazifamiz. Bizlarni to'g'ri tushunganingiz uchun sizlarga katta rahmat. Faqat biz bir ishni boshlab qo'yuvdik. Hali Obijon nima deydi? A, dadasi. Suv sovuqdir, ha? Bilasan, bizning uyda tez-tez issiq suv uchib turadi. Yo'q, sovuqmas. Iliqqina. Meni kechiring. Sizni ko'p ranjitdim. Kelin. Hozir oyjon.